Mən xəm tofkən bolərdim o da. Çünki o məni yaxşı görməkdə, sevməkdə məni. Hədə dəcəm? Xatırcəm bol qızım, xəməsi cəyədə. Xəməsi artdı qaldı. Xədəməyə yəni maşğulatlarını başla bir borsa bolə verədə. Rəhmət, doktor. İlahim, ətgələr iskəsin. Kəm bu mən, doktor. Bəsən gəni, iç mərtdə ətgən məxatın, şu qız bolanı mən şu oxşıqı yuvarməyilik. Barın biçişdi, geç. Şirik kılıçını bilse boldu da. Başkasının gereği var mı? Nege ona kadıysız? Ha uzizku tenis togaragiga oborib irada to'lagan va bo'ladi degan. Polvon ota, labbay. Agar yana imkon bo'lib qayta tug'ilganingizda, bir marta bo'lsa ham katta davrada kurash tusharmidingiz? Yo'q. Tushmasdim. Men yengishni juda yaxshi ko'raman. Seni dadang ayb ish qilganlari yo'q-ku. Sen nega bosh olib ketasan? Bilsang agar otam shunday ish qildilar ki. Nahotki. Qanaqa ish? Sardor. Sardorni kimdir kaltaklab ketdi-ku. Xo'sh. Uni dadam kaltaklattirgan. Nima? Shunday. Endi sen ham mendan nafratlanasan. Barno, iltimos sendan menga ishongin. Meni bundan xabarim yo'q edi. Barno, ishon. O'tkir. Barno bo'ldi. Ko'z yoshingni art. Bo'lmasa, Spartakiada ochilish marosimiga kech qolamiz. Ha. To'g'ri aytasan. Ketdikmi? Ketdik. El uchun o'zni unutgan bor bo'lsin sportchi yurt quyoshlari vatanning shavkati millat yoshlari Osiyo osmonida charaqlar yulduz kechani qurbon etib kelmoqda kunduz Juda zo'r. Kelajakning oldida yorishmoqda yuz. O'zbekimning yurisan O'zbekiston. O'zbekimning diyorisan O'zbekiston. O'zbekimning yurisan O'zbekiston. O'zbekimning diyorisan Aziz sportchilar, qadrli ustozlar va murabbiylar, avvalo o'quv yurtimizga xush kelibsizlar. Bugungi kunda hukumatimiz tomonidan mamlakatimizda yoshlarning sport bilan shug'ullanishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Yoshlar bizning kelajagimiz. Bobomiz Amir Temur aytganlaridek, kelgusi avlodlarimiz bizdan da kuchli va sog'lom bo'lmoqlari lozim. Men barchamizni bugungi shahrimiz sport kollejlari o'rtasida o'tkazilayotgan Spartakiada bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Endi musobaqani ochiq deb e'lon qilaman. Barno, o'tkir, qoyil sizlarga.
ko'zlarda olov, quvonch sepin yoygan ko'zlarda olov, maydonni to'ldirib ko'kka bo'ylagan haqiqat kitobi so'zlarda olov. Yoshlik yuksaltirar inson shanu qadrini, jahon ichra baland etgan ona yurtning qadrini. Biz hech kimdan kam emasmiz, kam bo'lmaymiz hech qachon. O'zbeklarning zafarini ko'rib turar bu jahon. Mardana. Labbay. Bizi futbol jamoamiz yutdi. Tabriklayman. Juda yaxshi. Lekin men xafaman. Menda xafa bo'ldingizmi mahkamota? Yo'q. Senda nimas? Farhod jon, shu xafaman. Farhod akaga nima qildi? Nimadandir chiqilgan. Kimdir uni qattiq xafa qilganga o'xshaydi. Akacha juda ham yomon ahvolda edi. Bu yerdan boshimni olib ketaman deyapti. Nima? Avval shunaqa dedi. Kiring. Kiravering, eshik ochiq. Tushunib bo'lmaydi, o'zi shu odamlarni qanaqa odamlar ekan, eshik ochiq dedim-ku sizga. Aytmoqchi edimki, hech ham kechishga hojat yo'q. Men ketyapman. Tushunmadim. Qayoqqa ketyapsan? Shartnomam tugadi. Musobaqalardan so'ng muddatni cho'zmoqchi emasman. Shunaqa. Mardona, to'xta. Mardona. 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 Sen bilan bafurji o'tirib gaplashib olishimiz kerak. İltimos, yo'q dema. Mayli. Ertaga musobaqalardan keyin.
Belki bu bizni oxirgi uchrashuvimiz bo'lar. Hoş Sardor Bek. Kaleysiz. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Geçimden aldığım bir korup koyayıcı. Sardor Bek. Bugün dokanı yiyeceğimiz. Hemşire. Labi. Dokanı yiyeceğim. Hop oladı. Sardor Bek. Biz ruhsat birme günümüz şey. Kuzuzu açmayı durayım. Ana endi shoshilmasdan, asta sekinlik bilan ochingchi. Qani? Yo'q, ocha olmayman. Ko'zimni xuddi quyosh yopayotganday. Qo'rqmang. Shunday tuyuladi. Oching. Asta sekinlik bilan oching. Oching, oching. Qo'rqmang. Tuman içinde. Ana endi aniq ko'ryapman. Tabrikleyman. Tabrikleyman. Ko'rgan kechirganingiz shu bo'lsin. Faqat bundan keyin mushlashsangiz ko'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Chunki bu bokschilar mushlashganda bir-birini ko'ziga qarab mushlashadi-da. Ha, to'g'ri. Mayli. Doktorlaringiz aytgan gaplarga amal qiling, xo'pmi? Xo'p. Ha. Sal bo'lmasa esimdan chiqa yozibdi. Rano qizim, siz haqingizda yaxshi gaplar aytdi. Men unga ishonaman. Chunki ikki o'limga o'xshab ham rostgo'y, ham cho'rt kesar. Shuncha gapirsam ham yo'q, kurash bo'yicha jahon chempioni bo'lmagunimcha qo'ymayman deydi Qaysar. O'zingizga o'xshagan, ushlagan joyini uzib oladigan xilidan ekanda. Bilasiz-ku. Bo'pti Sardorbek, sog'ayib keting. Xayr. Rahmat sizga kattakon. Xayr. Rahmat. Xo'p. Aha. Sardor bey, biroz fırsat o'tib ko'zingizga dori tomiz zaman hozir esa ukolingizni qilib qo'yay. Mumkinmi? Ha, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatligingiz yaxshimi yigitcha? Ye, dokalar yechilib ancha durust bo'lib qopsiz, ha? Yaxshi, yaxshi. Men sizni ishingiz bo'yicha tergov olib boraman. Avvalgi kelganimda narkoz ta'sirida yotgan ekansiz uka, gaplasha olmadim. Xo'sh, qani endi siz bilan bafurja gaplashib olsak. Xo'p. Siz Sardor Shorahimov. Qani bir voqeani boshdan gapirib beringchi. Ha, avval aytingchi, o'zi sizni kimlar urdi? Taniysizmi yo'qmi? Kim urganini bilmayman. Ularni tanimayman. Avval ham hech ko'rmaganman. Men mashg'ulotdan qaytayotgandim. Ko'chada kimdir otimni atab chaqirgandek bo'ldi. Men burildim albatta. Ular qani cho'ntagingda borni chiqarchi deyishdi-yu, menga tashlanishdi.
urib ketishdi. Nahotki bir o'quvchi yigitni pulini tortib olishmoqchi bo'lishsa. O'xshamayapti. Bilmasam, shunday bo'ldi-da. Men bo'lgan hangomani aytib berdim xolos. Soat chamasi nechalar edi? Soat 3-4 lar atrof deydi. Shu paytda mashg'ulotlarimiz tugaydi. Tushunarli, xo'sh. Endi bezorlarni topib jazolash uchun da'vo arizasini yozasiz. Aka, yozmay qo'ya qolay. Bu nima deganingiz? Axir ular sizni bir umrga majruh qilib qo'yishlari mumkin edi-ku. Yozing, yomonlar jazosini olsin. Yozishingiz shart. Tushunarli. Men bu masalada kollejingiz direktori bilan gaplashishim kerak. Siz nimaga da'vo arizasini yozmoqchimasiz? Yo ko'cha bezorilari bilan biror oldi berdingiz bormi? Ochiqni aytavering bo'lsa. Aka, aytdim-u, ularni tanimayman deb. Men vaqti kelib, ularni o'zim adabini bermoqchiman. Nima? Yo'q. Kollej rahbariyati bilan ochiqchasiga gaplashib olmasam bo'lmaydi-yo. Sen opkeyni bosib olgin uka. Tag'in qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib yurma. Undan ko'ra, bo'lajak katta musobaqalarda qatnashib o'zingni ko'rsat uka. Adabini berarmishlar. O'rgildim sendagi qahramondan. Qayr. Ertaga yana kelaman. O'ylab, o'zing hal qil. Xo'sh bolalar, bugun musobaqaning 2-chi kuni. Biz bugun o'zimizni astoydil ko'rsatishimiz kerak. G'alaba! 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 Barakalla shovozlar, bo'shashmanglar. Bugun biz g'olib bo'lishimiz uchun qo'limizda barcha imkoniyatlar bor. Men bugun hammadan ham uzoqqa sakrayman. Uzoqqa sakrayman deb yana uchib ketmagin, Odil. Endi hamma o'z joyini egallasin. Kechqurun esa yana bir futbol bo'yicha boshqa jamoa bilan final o'yini bo'ladi. Agar bugun biz g'olib chiqsak, Sardoram juda xursand bo'lardi. Ha. To'g'ri aytasan, Rano. Qani endi hammangiz jadvalingiz bo'yicha tarqaling. Men ham direktorning huzuriga borishim kerak. Yaxshi, bo'ldi. Omad. Ketdik. Jaqob ketmang. Demak, musobaqalarimiz davom etadi. Bugun ushbu maydonda yengil atletikadan uzunlikka sakrash bo'yicha kuchlarimizni sinab ko'ramiz. Bo'ldi bo'yicha, marhamat. Diqqat, bolalar. Bugun sizlarning kuchingizni sinash uchun munosib baholash maqsadida katta tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar taklif qilingan. Ularning oldida bizni uyaltirib qo'ymanglar. Xo'pmi? Go'zalxon, marhamat, boshla. Rahimov qani? Ismoilov, 2 metr 90 sm. Bo'sh qilma. Shuyam sakrash bo'ldi-yu, bo'lmadi. Yaxshi emas. 2 metr 30 sm. Ana, ko'rdingizmi? Odiljon, sen o'tchi. Odiljon bolam, bardam bo'l. Bunday, o'zingni qo'lga ol. Oyog'ingni mundoq, mundoq ko'tar. Harakatlik. Harakatlik. Qani ketdik. Barakalla. Ey yashavor, yashavor o'g'lim. Bo'larkan u. Rahmat. Qoyil.
Rustam aka, siz uchratganim yaxshi bo'ldi. Ha? Nimaga? Bugun musobaqalardan keyin men ukam Qodirjonning oldiga o'tmoqchi edim. Shunga uni o'qishi masalasi ijobiy hal bo'larmikin, yo'qmi? O'ktam akadan bir so'rab ko'rsangiz. Har gal uni oldiga borsam, qachon meni olib ketasiz? Qachon boraman deb meni hol jonimga qo'ymayapti. Nima deyishni ham bilmayapman. Bo'lmasam shoshmay tur. Men o'zi bir ish bilan ularni oldiga ketayotgandim. Bir to'la Qodirjonni o'qishni ham so'rab chiqaman. Mayli. Kiring. Mumkinmi? Keling. Ha, Rustamjon. Yaxshimisiz? O'tiring. Siz so'ragan ro'yxatni olib keldim. Yaxshi. Buni vazirlikka jo'natish kerak. Xo'p. O'ktam aka, yana bir narsani so'ramoqchi edim. Sobir Rahmonovning ukasi Qodirjonning o'qishini Mehribonlik uyidan kollejimiz bazasiga maxsus sinfga o'tkazish haqida gaplashgandik. Sobir ham bo'lganda. Esimda. Vazirlikdan ijobiy javob beramiz deyishgan. Sabrjonga ayting. Ukasi biroz sabr qilib tursin. Men baribir yana bir surishtirib qo'yaman. Xo'p. Rahmat. Xo'p. Uzr. Rustam aka, so'radingizmi? So'radim. Ijobiy hal qilamiz deyishdi. Sabr, ozgina kutib turgan, surishtiraman dedilar. Nima? Shuncha vaqt o'tdi, surishtirmab bilam hali. Men u yog'ini bilmadim. Xohlasang kir o'zing so'ra. Ha, mayli. Shuncha kutdim. Yana biroz chidayman-da. Bu boshqa gap. Bo'pti, qora qol mashg'ulotingga. Ta'zim. Boshladik. Qani yaqinroq. Tort o'zingga qo'ldan. Yaxshi. Yaxshiroq o'sha. Zadilroq. Chaqqonroq. Rano, nima bo'ldi senga? O'zing demassan. Ruhingni chiqdi. Men kurashga tayyorman. Aha, yaxshi. Biroq, afsus bu yerda Sardor yo'qda. Barakalla. Halol. Sardor yordamchisi kim? Sen. Ta'zim, g'olib. To'g'ri kuya. Endi maydonga. Lekin men bir qo'rqyapman-da. Agar seni g'olib chiqqaningni Sardor eshitsa bormi? Uni quvonch ichiga sig'adi. Nazar va Dilshodani taklif qilamiz. Qizlar turamizlar. Qani marhamat. O'zingni ko'rsat, Rano. O'ldirib qo'yma, xo'p? Qani bo'shashmanglar, qizlar. Ta'zim, kurash. Rano. Bo'shashma. Tezlat, hop. Barakalla. Hoye. Topladi ya, hoyirlik. Ta'zim, g'olib. Joylarni egallanglar. Barakalla qizlar. Rahmat. Hoyli Rana, tabriklayman. Rahmat. Tabriklayman. Sen bilan faxrlanaman. Men ham sen bilan faxrlanaman. Endi esa devorga seni suratingni ilib qo'yaman. Menga ham ber bitta suratini. Hop. Endi ringga 70 kilogrammgacha vazn toifasidagi ishtirokchilar marhamat qilsinlar. Ringning qizil burchagida Toshkent Olimpiya zaxiralari kolleji o'quvchisi Ulug'bek Zoitov. Ko'k burchakda esa Chirchiq Olimpiya zaxiralari kolleji o'quvchisi O'tkir Ismoilov. O'tkir. Shukr xayoling faqat hujumda bo'lsa. Ko'proq chap qo'lda zarba ber. Xo'pmi? Zarbdan so'ng o'zimiz oyoqda qolamiz. Raqibni holatini kuzat. Boks. Bo'shashma, O'tkir. Yuzing ochiq bo'lmasin, bo'shashma. O'tkir yutarmidi? Albatta. Chigor. Ha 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 ha!
Vur! Yaxşı! Oldinga yurishasan orzuingga sen chempion ey martuqlon ey.